Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve teala'ga bir adet hamdü senalarımız, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlarımız bulsun. Aziz teletomoşabinler, Ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni yana efirda. Bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi oilada bag'rikenglik baxt saodat kalitidir deb nomlanadi. Dar haqiqat oilada er xotinning ahilligi, inoqligi, bir-biriga nisbatan mehr, muhabbat, ba'zi o'rinlarda murosai madora qilib yashamoqligi bu oilaning o'zgarmas va buzilmas asosiy qonun qoidalardan hisoblanadi. Chunki oilada har xil holat bo'ladi. Yaxshilik, xursandchilik damlari ham, gohida kelishmovchilik, muammoli onlar ham bo'ladi. Mana shunday holatlarda er-xotinning hamjihatligi, bir-birini tushunib, bir-birini qo'llab, quvvatlab, er-xotinga, xotin-erga yon bosib kerakli o'rinlarda og'irlik, vazminlikni zimmaga olib, oilani butunligini saqlab borish mumkin bo'ladi. Albatta, mana shunday oilaviy ishlarda er-xotinning o'zaro bir-birlarini hurmat qilishliklari, bir-birlariga nisbatan haq-huquq, majburiyatlari borasida dinimizda yetarli darajada tavsiyalar, ma'lumotlar berilgan. Alloh taolo o'zining kalomida Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ko'plab hadislarda bu mavzuni biz ummatlariga bayon qilib berganlar. Bugun mana shu mavzuda suhbat qilish uchun studiyamizga ahli ilm ulamolarimizni taklif etganmiz. Mana yonimizda Toshkent shahri Sergeli tumanidagi Qo'shqo'rg'on jami masjidining imom xatiblari O'ktam domla Mahkamov. U kishining yonlarida O'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi Fatvo markazining mutaxassislaridan Abbosxon domla Qosimov. Xush kelibsizlar qadamingizlarga hasanot. O'ktamjon domla, keling suhbatni siz bilan boshlasak. Avvalo mana Alloh taolo shu odamiy zotni yaratib, butun borliq jonzotlar qatorida hamma narsani juft yaratgandek insonni ham juft bilan yaratdi. Odam ato momo havo. Mana shulardan tarqagan siz biz insonlar ham juftlik asosida hayot kechirib kelamizki, demak nikohni joriy bo'lishligi, uning fazilati, buni bizning hayotimizdagi naqadar bir ahamiyati haqidagi demak mavzu bilan so'zimizni boshlasak. Marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assolatu vassalomu ala rasulilloh, amma ba'd. Avvalambor assalomu alaykum ustoz. Xo'p, oila masalalari hozirgi kunda juda ham dolzarb va juda ham nozik, sababi oilalar orqali bizning kelajagimiz ta'minlanadi. Alloh subhanahu va taolo bu er-xotinlikni, erkak va ayolni oila qurishligini o'zini ilmi azali, hikmati azalisi bilan xalq qilgan, yaratgan. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida marhamat qilib aytadiki, "Astaydu billah inni ja'ilun fil ardi khalifa." Farishtalarga aytdiki, "Men yer yuzida o'zimni xalifamni yaratmoqchiman" deydi. Rum surasining 21-oyatida Alloh taborak va taolo aytadiki, albatta Alloh taborak va taoloni mo'jizalaridandir. Sizlarni o'z nafsingizdan juft halollaringizni yaratishligi. Buni orqasidan endi Alloh taborak va taolo aytadiki, tafakkur qilguvchi insonlar uchun juda ham ko'p bu yerda alomatlar bor deydi Alloh taolo. Endi bu oyati karimalarda juda ham ko'p bizga kerakli ma'lumotlar bor. Alloh subhanahu va taoloni kalomini har bir kerak bo'lsa har bir harfi o'ziga yarasha bir mo'jiza. Alloh taborak va taolo oyati karimalar orqali bizga yana dars ham beradiki, farishtalarga maslahat qilyapti. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Men yer yuzida o'zimni xalifamni yaratmoqchiman.
Bu oyatni eshitgan inson ha Alloh taborak va taolo odamni yaratishlikni farishtalarga maslahat qildi. Farishtalar nima deyishdi? Ataj'alu fiha ataj'alu man yusidu fiha va yasfiku dima nahnu nusabbihu bihamdika va nuqaddisu lak. Farishtalar unga javoban aytishdiki, yer yuzida qon to'kadigan, buzg'unchilik qiladigan, fitna fasodni avj oldiradigan insonni yaratib nima qilasan? Har qancha ulug'lashlik kerak bo'lsa, mana biz tayyormiz. Deb farishtalar aytishdi. Demek mana shu oyatlarni o'zida Alloh taolo mana Rum surasida tafakkur qiluvchi insonlarga ko'p belgilar bor. Alloh subhanahu va taolo oilada er-xotinlik yashashlik jarayonida er-xotin bo'lib yashashlik jarayonida biri ikkinchisidan masalan men ustunman sendan degan narsani yo'qotgan holatda ba'zi holatlarda albatta maslahat qilishlikni ham o'rni borligi oyatga. Chunki Alloh taboraka va taolo hech kimdan so'ramasdan xohlagan narsasini yaratishlikka qodir zot. Ammo Alloh taolo aytadiki, "Men yer yuzida xalif farishtalarga maslahat qilyapti." Endi farishtalar aytayaptiki, "Yer yuzida buzg'unchilik qiluvchi insonni yaratib nima qilasan? Qon to'kadi, buzg'unchilik qiladi." Aslında jamiyatimizda şu narsalar ham, şu illatlar ham bor. Endi Alloh taboraka va taoloning hikmati azaliysi shuki, ba'zi bir xil masalan bir insonni bir a'zosi kasal bo'lib qoldi. Bir a'zosi kasal bo'lib qoldi, lekin ana shu a'zoni olib tashlamasa u inson hayotdan ko'z yumadi. Demek bazı bir xil narsalar chetlab o'tiladi. Ya'ni bir barmoqda qanaqadir bir illat paydo bo'ldi. Agar uni vaqtida yo'qotilmasa, butun jasad demek ozgina narsani deb katta narsadan kechilmaydi. Lekin kichkina narsadan kechsa bo'ladi. Demek hayotimiz jarayonida oilalarda ba'zan uchrab turadigan ba'zan ko'ngilsizliklar yoki masalan o'zaro tushunmovchiliklarni chetlab o'tgan holatda ularni nima qilinadi? Davolashlik bilan, sekin-sekin davolashlik bilan baribir oiladan teskari qarab ketib bo'lmaydi. Alloh taborak va taolo boshqa oyat karimada marhamat qilib aytadiki, "Sta'idu billah, ya ayyuhannas, inna xalaqnakum min zakarin va unsa va ja'alnakum shu'uban va qabaila lita'arofu." İnna akramakum indallohi atqakum sadaqallohul azim. Alloh taborak va taolo aytadi, "Ey insonlar, sizlarni erkak va ayoldan yaratdim." Bu yerda yana bir hikmat bor. Bu qoida. Bu o'zgartirib bo'lmas qoida. Buni o'zgartirilsa, undan haligi e'tiqodimizda shunday narsa borki, bandalarni qilgan gunohlari, ma'siyatlari yoki masalan Alloh taoloni tan olmasliklari, inkor etishliklari, kufr keltirishliklari bilan Alloh taoloni sifatlariga hech qanday zarar yetkaza olmaymiz. Bu qoidani ham, bu tartibni ham buzilishligi bilan Alloh taologa biz ta'sir yoki zarar yetkaza olmaymiz. Aksincha o'zimiz zarar ko'ramiz. Ya'ni erkak va ayolni oila qurishligi. Bu bilan inson hayotida o'zini naslini qoldirishligi, shu bilan bir qatorda o'zini olib borayotgan oilaviy ishlari bor. Eng asosiysi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom hadis muboraklarida marhamat qilib aytadilarki, "Uylaninglar, ko'payinglar va men o'zimni ummatimni ko'pligi bilan boshqa payg'ambarlarning huzurida faxrlanaman qiyomat kuni" deganlar. Demak, bu oila qurishlikdan yana bir narsa dinimizni rivojiga, demak, hissa qo'shishlik. Oilani, oila qurishlik, er-xotin bo'lib yashashlikni juda ham hikmatlari ko'p va albatta Alloh subhanahu va taolo mana shu hayotni davomiyligi, yer yuzida inson obodlikka harakat qilishligi va bu bilan albatta oila orqali hissa qo'shishligi va halol pok farzandlarni dunyoga keltirishlik yo'lida sa'y harakat qilishligini hatto ibodat darajasiga ham ko'tarib qo'ygan. Demak, oila qurishlikni, er-xotin bo'lib yashashlikni hikmatlari juda ham ko'p va beqiyos albatta. Barakalloh, haqiqatan ham Alloh subhanahu va taolo demak insonni umuman nafaqat inson bu dunyo hayotini nasllar qoldirish orqali bu silsila davom etishligi uchun mana shunaqa juftlikni paydo qilib qo'ydi. Va min kulli shay'in xalaqna zawjayni la'allakum tadhakkaruna. Hamma narsada demak juftlik shu qatori insonni ham juft qilib qo'ydi. Erkak ayol qilib qo'ydiki va yana shuni yaratib qo'yish bilan bir qatorda ularni
tabiatida vaqti soati kelib bir-biriga intiladigan, bir-birini xohlaydigan, bir-biriga yaqinlashishni iroda qiladigan bir mayil istak tabiatni ham o'zi paydo qilib qo'ydi. Haliga aytganingizdek, tafakkur qilib ko'rsanglar, Xudoning qudratini ko'rasizlar deganda bo'ldi, mana sani yoshing yetib qoldi, endi uylanishing kerak deb biz uni majbur qilmaymiz. Uni u kutadi. Bizning vazifamiz o'laroq mana shuni harakatiga tushamiz. Lekin agar bunga hech kim e'tibor bermasa atrofdagilar, u o'zidan o'zi shu yo'lga kirib ketadi baribir. To'g'rimi? O'sha mayil uni boshlab boradi shu juftlashish yo'liga. Ha? Demak, bu Xudoning mana shu yerdagi qudrati. Chunki haliga bir Oli Imronda keladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. زين لهم حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا قالين الله تعالى إنسانك بر نشتش دنيانا متالارنا چراليق كورسات قويدة خطن بالشقة مال دولة تلا كمش آت أولو باغ راغ دورم كم استميدة hamma shunga intiladi. Shunga qo'li kiritishga harakat qildi. Nima uchun? Nima uchun? Chunki Alloh taolo uni qalbida shularga nisbatan muhabbatni man paydo qilib qo'ydi. Agar Alloh taolo muhabbat solmasa dunyoga, xotin, bolachaqa, mol davlat, uy joyga muhabbat solmasa odam haligi nima deydi? Ishqsiz eshak, dardsiz kessak hech narsaga qo'l urmaydi, dunyo xarob bo'ladi. Dunyoda o'sish bo'lmaydi, ko'payish bo'lmaydi, rivojlanish bo'lmaydi. To'g'rimi? Mana unaqa, demak, ko'rkamlik inson uchun o'zi uchun qandaydir bir yaxshi, qulay, go'zal bir sharoitlarni hozirlash degan narsaga qiziqish bo'lmagandan keyin ular bo'lmaydi-da. Alloh taolo siz aytgandek, men yer yuzida o'zimni xalifamni yarataman degani, o'sha yer yuzini Alloh taolo obod bo'lishligini istadi. O'sha obodonchilikni qilishligini vazifasini o'zini xalifasi bo'lgan insonga berdi. Endi inson shuni obod qilishligi uchun o'sha obodonchilikni xohishlar istagini ham uni qalbiga solib qo'ydi. Ana shulardan bittasi biz tafakkur qilib ko'rsak, Xudoning qudratini tan olishimizga sabab bo'ladigan narsa erkak ayol bir-biriga litaskunu ilayha boy oyatda shunga taskin topib oila qurgandan keyin insonda bir sukunat paydo bo'ladi, xotirjamlik paydo bo'ladi, erda ham, xotinda ham. To'g'rimi? Uylanguncha yo turmushga chiqquncha uni hayoti beqarorlikda o'tadi. Unda hamma narsa bor. Moli davlat ham bor, uy joy ham bor, hamma narsa yetarli, lekin jufti bo'lmasa uni hayoti yarimda. Halovat topmaydi. To'g'rimi? Lekin oila qurgandan keyin uni talpinadigan joyi bo'ladi. Intiladigan joyi bo'ladi. Borgandan keyin oilasida bemalol xotirjam, orom olib, osoyish topib rohatlanadigan bir maskan paydo bo'ladi. Ana Alloh taolo insonni shunaqa yumushlar bilan dunyoni obod qilish tashvishida yurib-yurib oxir-oqibat bir orom topishligi uchun unga juftni yaratdi-da, shu bilan oila qurib yashagin dedi. Shariatimiz, bizning dinimiz endi o'sha boyiga ayolda ham, erkakda ham bo'lgan tabiiy, fitriy o'sha o'zini juftiga bo'lgan intilishini halol yo'l bilan, nikoh yo'li bilan ham qonuniy ham shar'iy yo'l bilan amalga oshirishligini demak dinimiz buyuradi. Rahmat domla. Endi o'z-o'zidan boring o'sha nikoh qilindi. O'zini juftini topdi, erkak xotin oila bo'lib yashadi. Endi bu yoqiga ham qanday yashasang shunday yashavur degan narsa yo'q dinimizda, to'g'rimi? Ya'ni bu oilani ham endi ichki nizomi bor. Har bir tashkilotni o'zini nizomi bo'ladi. Ustav deb qo'yamiz, ha? Unda o'sha tashkil topishidan boshlab, tuzilishidan boshlab, bu qanday tashkilot ekanligini bayon qilishidan boshlab, uni ichidagi ichki tartib qoidalar. Unga kim qanday rioya qiladi? Nima bo'ladi? Boshqa bo'ladi. To oxiri, ha, haligi fors major borib ajralib, buzilib ketguncha bo'lgan holatlar hammasi yoziladi shu ustavda. Demak, bizning oilada ham mana shunaqa ichki qonun bor. Uni dinimiz bizga ko'rsatib bergan. O'sha nikoh asosida tuzilgan er-xotinchilik shartnomasi asosida tuzilgan oilada endi erni, o'rni, burchi, vazifasi, o'zining jufti halolini oldida o'taydigan ishlari, unga yaratadigan sharoitlari, to'g'rimi? Yoki ayol kishini
vazifesi, hak hukuki, başkası ve başka onun içinde endi farzand terbiyesi o yüzden kete uğradı. Madem ki şu aile bir umur yaşayıp ketadigan bo'lsa, o fars majal geçen bormaydigan bo'lsa, hamma ichki tartibotlarni qiladi. Boradigan bo'lsa ham o'shani ham tartibini belgilab qo'yildi. Taloq qaysi yo'l bilan, qanday tarzda, necha marta degan masalalar. Ana endi Abbosxon domla keling, o'sha ichki qonun tartibotlarida oiladagi oilani rahbari o'laroq erni vazifalari, majburiyatlari haq-huquqlari nimadan iborat ekanligini imkon qadar bir yoritib bersak. Rahmat ustoz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahir rohmanir rohim. Albatta mana yuqorida islom dinida insonlarda oila bo'lib, juft bo'lib yashash haqida oyatlar, hadislardan aytib o'tildi va uni fazilatlari, hikmatlari bayon qilindi. Mustahkam va farovon bir hayot kechirib ertaga Alloh taoloning roziligiga topishini, roziligini topish uchun albatta islom dinimizda er bo'lsin, ayol bo'lsin, uni o'ziga yarasha haq-huquqlari va burchlari va vazifalari belgilab qo'yilgan va qachonki inson er bo'lsin yoki ayol bo'lsin, mana shu haq-huquqlarni yoki o'zini zimmasidagi vazifalarni a'lo darajada bajaradigan bo'lsa, ado qiladigan bo'lsa, unda oila mustahkam bo'ladi, farovon bo'ladi. Oila mustahkam, farovon bo'lsa, jamiyat ham mustahkam va farovon bo'ladi. Endi hadislarga, Qur'oni Karim oyatlariga murojaat qiladigan bo'lsak, buni biz hukmlarni albatta tushunib, anglab yetamiz va payg'ambar alayhisalom bir hadislarida bayon qiladilarki, buni Muoviya ibn Hadiya radhiyallohu anhu so'raydilar, ya'ni Allohning rasuli, bizni zimmamizda ayollarimizda qanday haqlari bor? Ya'ni ularni oldida bizni qanday bir vazifalarimiz bor deb so'raganlarida payg'ambar alayhisalom taomlanganingda uni ham taomlantirishing. Va taksuvaha idaktasayta. Va kiyinganingda uni ham kiyintirishing. Vala tadribil vajh. Yuzga urmaysan. Vala tuqabbih. Va haqorat qilmaysan. Vala tahjur illa fil bayt. Va uydan boshqa joyda hijron qilmaysan. Ya'ni arazlashib qolgan paytda bilamiz, ba'zida o'sha odob uchun, unga ta'dib, odob berish uchun joyda yotoqni bo'la qilinadi. Bu hijron qilib uyda tashlab bir necha kun tashlab chiqib ketmaysan dedilar. Mana shu hadisda bir ma'nosini chuqur o'ylab tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, sahobalarimiz payg'ambar alayhisolamdan boshqa narsalarni, hukmlarni so'raganlari kabi astoydil ayollarni o'zlarining zimmasida bo'lgan haqlarni ham payg'ambar alayhisolamdan so'raganlar. Demak, sahobiy murojaat qilyaptiki, bizni zimmamizda ayollarimizda qanday burchlari, vazifalari bor deb payg'ambar alayhisolamdan so'rayaptilar. Demak, payg'ambar alayhisolam mana shu hadislarda qisqa lunda qilib erkaklarni o'sha burch vazifalarini bayon qilyaptilar. Va bu ushbu hadis va boshqa oyat hadislarni ulamolarimiz o'rganib chiqib, erkakni ayol oldidagi burch yoki vazifalarini asosan ikki turga bo'lganlar. Ya'ni birinchisi moliyaviy, moddiy burchlar, vazifalar bo'ladigan bo'lsa, ikkinchisi bu ma'naviy burchlar, vazifalar hisoblanadi. Endi moddiy, moliyaviy burchlarga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda bu o'sha nikoh ahdi bilan vojib bo'ladigan erning zimmasiga ayolga nisbatan berishi kerak bo'lgan moliyaviy bir haq burchlardan biri bu mahr hisoblanadi. Ya'ni ayol o'sha er bilan birga bir yostiqqa bosh qo'yib, unga xotinlikka rozi bo'lgani muqobilida unga beriladigan molga bu mahr deyiladi. Oyatlarimizda, Qur'on oyatlarida bu borada ko'plab o'sha oyatlar nozil bo'lgan. Jumladan Alloh taolo o'sha barchamizga ma'lum bo'lgan Nisa surasida va atun nisaa saduqatihinna nihla. Ya'ni ayollarga mahrlarni chin ko'ngildan rozi bo'lib istab beringizlar deydi. Va endi mahr nima deyiladigan bo'lsa, mahrni ham o'zi shariatimizda belgilab qo'yilgan. Uni eng kam miqdori 10 dirham. Esa nisob miqdorini eng o'sha nisob miqdorini 20 dan biriga bu to'g'ri keladi. Bugun kunimizda eng kami 2 million atrofida belgilanadi. Albatta bu eng kami, hali shuni bersin degan qoida yo'q. Bu er-xotinning o'zaro o'sha roziligi bilan, kelishuvi bilan bo'ladi. Endi o'sha nafaqaning ikkinchisi bu ayolga nisbatan burchning ikkinchisi bu moddiy nafaqa hisoblanadi. Bu nafaqaga yeyish, ichish, taom va maskan kiradi. Ya'ni er uy-joy kiradi. Ya'ni er ayolini odatga, urfga qarab mana shunday yeyish, ichish bilan, taom bilan ta'minlashi
va kiyim-kechak bilan faslga qarab ta'minlashi va uni o'zini bemalol his qiladigan bir uy-joy bilan ta'minlashi bu ayol erni zimmasidagi bir burch hisoblanar ekan. Endi mana shu nafaqalarni qatorida olimlarimiz bugungi kunda muhim bo'lgan bir masalalarni ham aytadilarki, bu nima deyilsa, bu nafaqaga ayol kishini bemor bo'lishi bor, kasal bo'lishi bor, bemor bo'lganda ayolni o'sha davolashga ketadigan xarajatlari ham bu erni zimmasida nafaqalardan hisoblanar ekan. Bugungi kunda ko'p kuzatib ko'rib turibmizki, ba'zi o'sha erkaklarimiz ayol agar bemor bo'lsa, uni otasiniga jo'natib yuboradi. Qarindoshlari tomonidan o'sha ayolning kasal bo'lib qopti, uni otasiniga yuborib bir davolanib kelsin degan. Albatta bu narsa islom dini jihatidan ham va umuman erkak inson har bir inson erkak o'zini erkaklik jihatidan ham bu or nomus hisoblanadigan masalalardan hisoblanadi. Endi shuni muqobilida yana bir nafaqa ayol erni burchlaridan biri ayol kishi o'zini ota-onasini ziyorat qilmoqchi bo'lsa, hafta yoki oyda odatga qarab, urfga qarab ota-onasini ziyoratidan to'smasligi ham bu erni vazifalaridan hisoblanadi. Endi bu yuqorida aytganlarimiz erni zimmasidagi moddiy moliyaviy burchlar hisoblanadigan bo'lsa, biz aytdik, ikkinchi ma'naviy burchlar ham bor. Bu nima deyilsa, birinchi o'rinda o'sha erkak ayoliga chiroyli muomalada bo'lishi. Alloh taolo Qur'oni Karimda a'uzu billahi minash shaytonir rojim va ayshiruhunna bil ma'ruf, ya'ni o ayollaringiz bilan chiroyli hayot kechiringizlar deb bizga buyuradi. Demak, bu buyruq. Bu yuqoridagi moddiy burchlar kabi bu ham ma'naviy burch hisoblanadi. Endi chiroyli muomala nima desa, ayoli bilan o'sha yuqorida aytganimizdek chiroyli muomala qilib, murosaya madora qilishi, ba'zida uni kamchiliklariga sabr qilib, ko'z yumishi bu chiroyli muomala qilish hisoblanadi. Va kezik esa ayoli bilan ayoliga iltifot ko'rsatib, hazil mutoyiba qilishlari ham bu insonni erli zimmasidagi burchlardan hisoblanadi. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham hadislarida o'zlari ta'kidlab aytadilarki, xiyarukum li ahli. Ya'ni sizlarning eng o'sha yaxshilaringiz o'z ahliga yaxshilaridir. Men ham o'z ahli ayolimga eng yaxshi munosabatda bo'ladigan kishiman deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ta'kidlaganlar. Demak, bu yuqorida biz ta'kidlab o'tganlarimiz erni zimmasidagi bu burchlar edi. Lekin shuni muqobilda har bir o'sha er bo'lsin, ayol bo'lsin, uni haqlari, majburiyatlari bor. Oilada yana shuni bir unutmaslik kerakki, faqatgina inson o'zini haq huquqini talab qilish bilan bu oila mustahkamligiga erishib bo'lmaydi. Albatta, o'zini haqqini talab qilganligi muqobilida o'zini vazifalarini, burchlarini ham mukammal holda ado qilib qo'yishligi bu maqsadiga muvofiq bo'ladi. Rahmat domla, haqiqatan ham bir so'z bilan o'sha adolat degan mezon bor-da. Erkak kishi oilada rahbar bo'lgandan keyin u rahbar bo'lishlik bu mas'uliyat. Ya'ni uni qo'lidagi, demak, shu nikohidagi, qo'l ostidagi, uni qaramog'idagi ayoli, undan dunyoga keladigan farzandlari, mana bularga qilgan muomalasidan bu mas'ul. Allohning oldida. Qani sen bularga adolatli muomala qildingmi? Nohaqlik qilmadingmi? Kerak paytida, kerak nokerak bularga tanbih berib yoki boyagi hadis sharifda payg'ambar alayhissalom qaytarganlar yuziga urmagin, haqoratlab so'kmagin degandek shu gaplarga rioya qilmasdan qo'l ko'tarib unga bir ziyon zahmat yetkazib, uni tahqirlab, xo'rlab, so'kib, haqorat qilib, ertaga bularga hammasiga erkak kishi javob beradi Allohning oldida. Chunki erkaklik bu mas'uliyat, rahbarlik unga hamma huquqni berdi degani emasda. Uni huquqni ma'lum joyda huquqi tugaydi uni. Ya'ni bu xotin ekan, mani nikohimda ekan, nima qilsam shuni qilaman degan narsa uni xayolidan chiqarib yuborish kerak bu narsani. Erkaklarda keyingi paytda ko'p kuzatamiz, mana shunaqa. Ya'ni yakka hokimlik. Hattoki qaynota qaynonani ham bu yerda hech daxli yo'q. Bo'ldi, bu sizlar qizingizlarni menga berdinglar. Mani nikohimda. Sizlar aralashmanglar. Men nima qilsam shuni qilaman deydigan bir yakka hokimlik deb o'zini o'ylaydiganlar bor. Yo'q, u hech qachon unday emas. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam doim erkaklarni, oila boshliqlarini ayollar borasida Xudodan qo'rqinglar. Ularga nohaqlik qilib zulm qilib qo'ymanglar. Ertaga bu zulminglar boshingizlarga qiyomatda zulmat bo'lib keladi.
degan gapni qayta-qayta ta'kidlashlari ham shunda. Chunki oilaning ichiga kirib olgandan keyin o'zini yoki hokim deb bilgandan keyin xudodan qo'rqmasa nimalarni qilmaydi u? To'g'rimi? Dinimiz unga yo'l bermaydi. Ayolni haq-huquqini doimo erkak kishi unutmasligi kerak va uni haddidan tashqari o'zini huquqini, o'zi huquqi bo'lmagan narsani undan talab qilmasligi lozim bo'ladi. O'ktam domla endi bevosita mana so'zimizni davomi albatta ayollarni burchlari to'g'risida. To'g'rimi? Mana hozirgi Abbosxon domla aytgan gaplar, yedirishligi, kiydirishligi, urmasligi, so'kmasligi, uy-joy bilan ta'minlashligi ustiga ustak yana yaxshi gapirishligi, undan sodir bo'ladigan ba'zi bir xato kamchiliklarni kechirishligi, ko'z yumishligi, bu borada sabr qilishligi hammasi erkakning vazifasi bo'lishi bilan bir qatorda xotinga berilgan huquqda bu. To'g'rimi? Xotin kishi oilada xotirjam bo'lsinki, erim meni urmaydi deb. Xuddi uyida otasi unga qo'l ko'tarmagandek, eri ham qo'l ko'tarmasligidan bu xotirjam bo'lish kerak. Bu hozir kirsam shu holatda meni tutib olib uradi deydigan xavfi bo'layotgan ayollar juda ham nohaqlik ko'rayotgan, oilada zulm ko'rayotgan, ayni paytda eri unga zolimlik qilayotgan oila ekan u. Bilsin. Agar biz mahallamizda, tanish bilishlarimizda ko'rsakki, bir ayoli ko'zi ko'karibdi, tish to'kilibdi, ha desa uribdi desa, bilaylikki, u ertaga qiyomatda shuning uchun javob beradigan bir zolim er ekan. Chunki unaqa bo'lish mumkin emasdi. Mayli tanbih bersin, mayli ursin deganda payg'ambar nima deganlar? Misvokini uchi bilan turtib qo'ysin, yoki bo'lmasa mana u choponini yaktagini uchi bilan bunday qilib qo'ysin. Mana shu urush. Undan ortig'iga nima qilib yuborganda ham haqi yo'q. Siz nima qilganini qattan bilasiz menga nisbatan degan taqdirda ham urushga haqi yo'q. Shu darajadagi er xotin kishi erni nikohiga o'tib uyiga bordimi, u juda ham bir xotirjam borsin. Erim but bo'ladi, qornim to'q bo'ladi, ha? Menga yaxshi gapiradi, meni urmaydi, so'kmaydi. To'g'ri, u qorni but bo'lishi, endi but bo'lishligi erning topish tutishiga qarab bo'ladi. To'g'rimi? Lekin o'shanga yarasha bu qanoatini ham talab qiladi er bundan bo'lish kerak. Lekin aytmoqchimizki, mana shular hammasi xotin kishini haqqi. Erga majburiyat qilib yuklangan holatda. Endi shuncha haq-huquqqa, shuncha bir izzat, ehtiromga ko'tarilgan, unga ato etilgan ayol kishini ham qandaydir majburiyatlari bormi oilada? Erni oldida ayniqsa. Albatta bor. Keling mana shularni biz bayon qilaylik. Endi bu narsalarni ayollarimizning vazifalarini gapirishlikdan oldin bitta bir hayotiy bir misolni keltirib o'tamiz. Masalan, mashina balonda yuradigan bo'lsa, uni rul bilan boshqariladi-da. Lekin rulni o'zi balonsiz ham yura olmaydi. Demak, oilada har ikkalasini ham o'ziga yarasha qiladigan vazifalari bor. Ayol mana ustozimiz soy erkak kishini zimmalaridagi mas'uliyatni aytgan bo'lsalar, demak ayollarimiz ham o'zlariga yarasha mas'uliyatlari bor. Bunga ham sal uzoqroqdan yondashamiz. Alloh taborak va taolo oyati karimada marhamat qilib aytadiki: "Ista'idu billah va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'buduni." Men jinlarni va insonlarni menga ibodat qilishliklari uchun yaratdim deydi. Xo'p, ibodat qilishligimizdan maqsad ertaga Alloh taoloning huzurida bir jannatga erishishlik. Bu dunyoni foniy dunyo deydi. Qancha qanday holatda yashaganimizdan qat'i nazar, o'zimiz haligi o'zimizdan rahbar yasab olib yashaymizmi, zo'ravonlik qilib yashaymizmi, qanday yashasak ham baribir Alloh taoloning huzuriga boramiz va bu dunyodagi qilgan har bir xatti-harakatimiz uchun biz ertaga Alloh taoloning huzurida mas'ul bo'lamiz. Endi maqsadimiz Alloh taoloning huzuriga borganda jannatga kirish ekan. Asl maqsadimiz shu. Asl maqsad jannatga kirishlik. Yana allomalarimiz aytadilarki, eng jannatdagi eng oliy ne'mat Alloh taoloning jamoliga muyassar bo'lish. Maqsadimiz shu jannatga borishlik ekan. Shunga yarasha ishni qilishligimiz kerak. Ayollarimiz uchun bu narsa juda ham yengil ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadislari bor. Man sollat xomsaha va somat shahroha degan bir hadislari boshlanadigan bir hadislari bor.
Demek insanı cennetki kirgizadigan dünyada kılınadigan amellerden bir tanesi namaz eken. Namaz. Ama ayollarga aytilyapti ki Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam qaysi bir ayol 5 vaqt namazını okusa ham ve Ramazon oyida ro'zasini tutsa ham nima qilsin? Eri rozi bo'lsa u ayol uchun jannat eshiklari ochilar ekan. Jannatga kirishlik uchun harakat qilayotgan ekanmiz, erini roziligini topishlik ayolni zimmasida. Boshqa bir hadislar Salmon Farsi radhiyallohu anhu aytgan so'zlarda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar ki ey Salmon, agar insonni bandani bandaga sajda qilishlikka buyurgan bo'lganim dedi, ayollarni eriga sajda qilishlikka buyurgan bo'lardim dedilar. Bu degani erni maqomi oilada juda ham yuqori ekanligini belgilab beradi. Oilada erni maqomi juda ham yuqoriki, ayol kishiga Alloh taborak va taolo shu darajada bir turmuş ortağı bergen eken ki onu derecesi yukarı. Oddiy insan mes eken. Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellem yaptılar ki eğer Allah'dan başka bir sajda kılıçlıkke buyurgen bu gemde palançılarga ya ki mesela pistançılarga sajda onu dedemediler. Eğer Allah'dan başka bir sajda kılıçlıkke buyurgen bu genim dedi ayollarını erige sajda kılıçlıkke buyurgen bulardım. Bu digene öyle de ana şu yerini makamı cüdeyem cüdeyem yukarı ekelligini bilgiler bir adım. Mana hozir ustozimiz aytib o'tdilar. Demak, vazifalar. Oilada erkak kishi bajaradigan ishlarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam birma-bir aytib berdilar. Kiysang yedirish, kiysang kiydirish, urmaslik, so'kmaslik va arazlashib qolsang o'sha yotoqxonani o'zida o'rinni boshqa qilib yotishlik. Endi oilada ayollarni vazifalari o'zini o'rni ham bor. O'zini o'rni ham bor. Hattoyinki erkak kishi bajara olmaydigan darajada. Ayollarni o'zlarini vazifalarini faqat ana o'sha nozik xilqatni o'zi bajaradi. Uni mas'uliyatlari erkak kishining zimmasiga yuklatilmaydi. Ayol kishi Alloh taborak va taolodan qo'rqadigan saligi oyat karimada aytdik-ku, inna akromakum indallohi atqakum. Allohning huzurida kimni darajasi yuqorisi Allohdan qo'rqadigan. Har qanday sharoitda oilani boshqaruvda er Alloh taolodan qo'rqsin, ana shunday boshqarsin. Oilani tutishlikda, erga itoat etishlikda ayol biror bir gapni gapirishlikdan yoki biror bir ishni qilishlikdan ana eridan qo'rqsin. Dinimiz ayollarimizga katta mas'uliyatlarni yuklamaydi. Xossatan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haligi Abu Zar G'iforiy radhiyallohu anhu ga aytgan so'zlari bor. Bu endi qul borasida aytilgan ekan, lekin olimlarimiz kuchi yetmaydigan narsani hammasiga shuni ta'vil qilishgan ekan. Wala tukallifuhum fa in kallafuhum fa a'inuhum. Bu ali qulga aytilyapti. Haligi ularga og'ir ish yuklamanglar, mabodo og'ir ish yuklasangiz, albatta ularga o'zingiz yordamlashinglar. Ayollarga ham xuddi shunday. Oilada ayolga og'ir mas'uliyat, ayol kishi o'zi bajara olmaydigan mas'uliyat, yolg'iz o'zi uddasidan chiqa olmaydigan mas'uliyat agar ayol kishiga yuklanadigan bo'lsa, albatta erkak kishi o'zi yordamlashligi ham ana talab etiladi. Endi bizni o'zi fitratimiz, asli kelib chiqishligimiz, Alloh taborak va taolo mana odam alayhi salomni tuproqdan yaratdi. Bun odam alayhissalomdan keyingi bu yoqda to mana qiyomatgacha boradigan insoniyat ular ham tuproqdan aynan yaratilayotgani yo'q. Lekin asl borib taqiladigan joyimiz shu ekanligini esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Allomalarimiz aytadilar, mufassir olimlarimiz shunday deydilarki, Alloh taborak va taolo odamni tuproqdan yaratdi, lekin keyingilarni aynan tuproq bo'lmasa ham tuproqdan yaratyapti. Qanday? Suvdan yaratyapti. U suvni hosil bo'lishligi insonda nima? Qon orqali bo'lyapti. Bu qon orqali hosil bo'ldimi? Qon nimadan hosil bo'lyapti? Yerdan o'sib chiqqan o'simlik ozuqasi orqali qonga bu narsa tarqab, baribir Alloh taborak va taolo shunga olib borib taqayapti. Demak, biz bu dunyoda boqiy bo'la olmaymiz. Shu paytgacha qancha odamlar o'tib ketib, birortasi boqiy bo'lmagan. Oyat karimada Alloh taborak va taolo aytadiki, hamma narsa o'tgu halok bo'lguchidir, faqat Alloh taoloni o'zi qoladi. Mana shunga Alloh taoloni huzuriga borganda ayol kishi
o'zini zimmasidagi mas'uliyatlardan so'raladi. Buni hech qachon esimizdan chiqarib qo'yishligimiz kerak emas. Va erni hurmat qilishligi, unga itoat etishligi va hokazo erni rozi qilishlikka bor jiddu jahdi bilan ayol kishi harakat qilishlik kerak ekanki, ayol kishini jannatga kirib Alloh taoloning roziligini topishlik uchun albatta erni roziligi birinchi o'rinda turar ekan. Shuning uchun ulardan talab qilinadigan narsa mana shu itoat hisoblanadi. Rahmat domla, haqiqatan ham mana shu gaplaringizni demak umumiy xulosasi o'sha Qur'oni Karimdagi oyatda ham namoyon bo'ladiki, astag'idu billah va lahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf va lirijali alayhinna daraja. Qarang, xuddi ayollarning haq huquqlari boya domlamiz aytganlardek erning zimmasidagi majburiyatlar ularoq ayolga qancha haq huquq berilgan bo'lsa, albatta shuncha darajada ularning zimmasida majburiyatlar ham bor va shu bilan bir qatorda erkaklarni ulardan bir daraja ortiqligi ham bor. Endi bu yerda to'g'ri tushunishimiz kerakki, erkakning ortiqligi deganda bu haq huquq nuqtai nazardan demak bu ko'proq huquq ega ekan, ayol kishi ozgina huquqi kamroq ekan degan ma'no chiqmaydi. Balki bu o'sha majburiyat nuqtai nazaridan yoki bo'lmasam yaratilish nuqtai nazaridan erkakni Alloh erkak qilib yaratdi. Oilaga rahbar bo'lishligini o'zi uni darajasi bir pog'ona katta ekanligini ifodasida. Chunki ayol kishi kimga murojaat qiladi? Erkakdan so'raydi. Erkakdan talab qiladi, to'g'rimi? Ertagida erkakdan umid qiladi, erkakidan o'sha muhofaza so'raydi, boshqa qiladi. Demak, shu jihatdan erkak bu yerda ta'minotchi, muhofazachi, ha, shuni or, nomusi, boshqasini muhofaza qiluvchi kerak bo'lsa, shu oilasi uchun hatto o'zini jonini ham, boshqasini ham beruvchi darajada bo'lganligi uchun ham uni xotin kishi shunday hurmat qilsin. Hurmat bilan qarasin. O'zidan bir pog'ona ustun ko'rsin degan ma'noda aytilgan gap. Ya'ni agar mabodo shu nima deydi, tushuncha ayol kishilarda bo'lmasa, o'zidan bu erkagini ustunroq ko'rmasa, o'zidan erkagini oiladagi oila boshlig'i deb unga shunaqa munosabatda bo'lmaydigan bo'lsa, unda bu oilada muvozanat buziladi. Muvozanatni aynan ushlab turishligi o'sha bir daraja yuqori turishligi bilan bo'ladi. Haligi bab barobar teng deganda, agar sanam mana Yevropalarda shunaqa borki, kerak bo'lsa oilaviy ishni ham taqsimlab olishadi. Bugun ovqat san qilasan, idish tovoni men yuvaman. Bugun men qilaman, ertaga sen qilasan. Bil ma'ruf degani o'sha Qur'oni Karimda va ashiruhunna bil ma'ruf, ayolinglar bilan ma'ruf yo'lda, ma'ruf holatda yashanglar degani, urf qanday bo'lsa shunday yashanglar. Yevropada bu narsa qabul qilingan. Urfi ularniki shu. Hech kim uni inkor ham qilmaydi, hech kim unga boshqacha bir nazar bilan ham qaramaydi. Ammo bizning jamiyatimizga shu narsa kirib kelib qolsa, bormi? Oilada bu narsani ko'tara olmaydi erkak kishi. Yoki ayol kishi qaysidir jihatdan uni qabul qila olmaydigan holatlar bo'lishi mumkin agar biz boshqanikini oladigan bo'lsak. Shuning uchun bu yerda Alloh taolo o'zingizlarda urf bo'lgan, an'ana bo'lgan, qadriyat bo'lgan, to'g'rimi, eskidan kelayotgan narsalarga rioya qilgan holat yashanglar deyapti. Mana bizda Qur'oni Karim insoniyatni yashayotgan muhitidagi urfi, odati, qadimiy an'analarini ham rioya qilishligini Qur'oni Karim buyurgan bizga. Shuning uchun doimo gapiramiz, milliy qadriyatlarimiz asosida, ha, an'analarimiz asosida, ota-bobolarimizdan qolib kelayotgan urflar asosida deymiz. Oilalarimiz ham ana shu asosda tashkil bo'lishligi, ana shu asosda oila ishlari yuritilishligi kerak. Agar biz bu narsani unutib olsak, Yevropani ko'ryapmiz televizorda, havas qilyapti yoshlarimiz, to'g'rimi, boshqa-boshqa qilib er-xotin birday ekan, xotin kishini qayerga ketyapsan, qayerdan kelyapsan, kim bilan yuribsan degan narsani erkak kishi haligi tergashligi to'g'ri bo'lmas ekan, uni huquqini poymol qilish hisoblanar ekan, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam farzandlar tarbiyasida ham xuddi shunaqa deb, mana buni huquq ekan hozirgi kunda deydigan bo'lsak, biz mayli u qaysidir davlat huquqini olayotgan ekanmiz, lekin o'zimizni an'anamizga, milliy urf-odatlarimizga
bir paytda Alloh taolo bizga buyurgan narsaga zid ish qilayotgan ekan. Ertaga bu bugun bo'lmasa ertaga buni zararini ham agar o'zimiz ko'ramiz. Yo'qotib qo'yamiz milliyligimizni, oilamizdagi muvozanatni yo'qotib qo'yamiz. Oilamizdagi muvozanat yo'qoldimi? Demak, bu jamiyatda buni o'zini aksini ko'ramiz ertaga. Ota otadek, ona onadek, oilani boshlig'i bo'lgan er erdek bo'lolmay qoladi. Qanday bo'lish kerak edi? Deydigan ertaga bu masala muammoga ko'tarilib qoladi. Shuning uchun Alloh taolo o'zini kalomida bu vazifalarni, majburiyatlarni, huquqlarni bayon qilish bilan bir qatorda bil ma'ruf, ey o'zingizlarga ming yillar davomida kelayotgan urfiylarni unutmagan holatda muomala qilinglar. To'g'rimi? Qanday bo'lgan ilgari erkak kishi yurayotgan bo'lsa, xotini bilan erkak oldida bir qadam orqada ayol yuradi. Bu bizning urfimiz. Qur'on shunga buyuryapti. Yo'q, biz teng huquqini akamiz deb yonma-yon o'tib olib yoki undan oldin ketib qolishlik, bu o'sha urfga xilof ish qilish. Balki uni erkak ko'tarayotgandir, balki hozirgi kunda boshqa odamlar ko'rayotgan bo'lsa, unga g'ayritabiiy ko'rinmayotgandir, lekin bu qachonlardir o'zini ta'sirini o'tkazib qo'yadi. Hamma shu narsaga odatlanib qolsa, ertaga boshini boshvog'i yo'qolib qoladi. Muammo oiladan chiqadigan bo'lsa, bu jamiyatga tarqagandan keyin uni keyin to'g'irlab olishlik qiyin bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo o'zining kalomi Qur'oni Karimda jamiyatni islohini ta'minlovchi asosiy nima deydi? O'q ildiz bo'lgan, asosiy o'zak bo'lgan oilaga mana shunaqa darajada o'rin berdi. Mana shu darajada har bittasini er, xotin, farzand, ota, ona haq-huquq, majburiyatlar ularning o'rinlarini o'zi bevosita bayon qilib beryapti. Mana bu juda ham muhim ekan. Ana endi Abbosxon domla, keling, mavzumiz shunga taqaldi. Oilada erkak rahbar, ya'ni rahbar deganimizda uni haddi bor, chegarasi bor. Haddan o'tishga haqqi yo'q. Lekin o'sha had hududlariga rioya qilgan holatda erkaklar hozirgi kunda mana shu vazifalarni o'tayaptimi, yo'qmi? Mana ayniqsa sizlarda o'sha fatvo markazida oila masalalari bilan juda ko'p fuqarolar murojaat qiladi. Demak, sizlarga bu mavzu jamiyatimizdagi bu masala ham bir jihatdan ma'lumda. Keling, mana shu ma'noda erkaklar hozirgi kunda oilani boshlig'i o'laroq o'zining zimmasidagi majburiyatlarni qay darajada bajaryapti, ado etyapti yoki bunga beparvo bo'lyapti? Mana shular haqida ham bir ma'lumot bersangiz. Rahmat ustoz. Albatta, Alloh taolo insonga, erkakka oilada oila boshlig'i sifatida bir maqomni bergan. Bu maqom berib turib Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladiki, a'udzu billahi minash shaytonir rojim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallohu ba'dahum 'ala ba'd va bima anfaqu min amvalihim. Ya'ni ma'nosi shundan iboratki, oilada erkaklar ayollarga rahbar hisoblanadi. Chunki buni sababi nima deyilsa, oyati davomida aytishcha, ya'ni ular Alloh taolo ba'zilarini ba'zisidan ustun qilib qo'ygan va o'sha erkaklar ayollarga o'zlarini mollaridan, nafaqalaridan ularga ayollariga nafaqa qilib turadi. Demak, bu erkak oilada rahbar hisoblanar ekan, bu rahbar yoki oila boshlig'ligi bu yuqorida biz aytganimizdek zulm, qahr rahbarligi emas, balki bu mas'uliyat beradigan, erkak kishiga mas'uliyat beradigan mas'uliyati bir maqom hisoblanadi. Endi bugungi kunda mana shu mas'uliyatni erkaklar qay darajada amalga oshiryapti degan savol tabiiy bir savol hisoblanadi. Erkaklarimiz bugungi kunda mana shu murojaatlardan biz guvoh bo'lib aytamizki, ba'zida ayrim erkaklarimiz o'zini mana shu oilani boshlig'i sifatidagi yuksak maqomini unutib qo'yapti yoki unga e'tiborsizlik qilyapti va o'zini bu maqomini berib qo'yapti. Endi bu nimalarda ko'rinadi deyilsa, ba'zi o'sha ojiz o'sha oilani dagi erkaklar ayoliga shoshqaloqlik qilib birdaniga taloqni berib yuboradi va uni bular bo'lmas yoki arzimas sabablar bilan urush, haqorat qilish kabi ishlar bilan ularga zulm qilayotganlarni ko'rib qolamiz. Yoki ba'zida o'sha ayrim erkaklarimiz biror bir yo'l qoldirmay ayollarini birdaniga uch taloq qilib yuboradi. Barchamizga ma'lumki, islomda birdaniga uch taloq berish bu og'ir gunoh hisoblanadi. Ertaga bu er Alloh taolaning huzurida bu qilgan ishi uchun javobgar bo'ladi.
Lekin agar mabodo ajralmoqchi bo'ladigan bo'lsa, oxirgi chora sifatida unda taloq berib ajralishi mumkin. Aslida shariatimizda o'rtada bir oilada kelishmovchiliklar, janjallar kelib chiqadigan bo'lsa, tabiiyki, kelib chiqadi. Bunday holatda nima yo'l tutish kerak deyiladigan bo'lsa, Qur'on oyatlariga ko'ra, hadislarda beriladigan ko'rsatmalarga ko'ra, avvalambor erkak o'zi oila boshlig'ligini qo'lga olib, ayoliga nasihat qilish kerakligi. Agar unda ham uni bir itoatsizligi zohir bo'ladigan bo'lsa, unga chiroyli so'z bilan nasihat qilgandan keyin o'sha yotoqda yotoqni bo'ylab qilish kerakligi va shu bilan uni aqlini qaysidir ma'noda ishga kirib qo'yishligi. Agar unda ham agar itoatsizligi davom etadigan bo'lsa, unga dakka berib tanbih berib qo'yish kerakligi va agar unda ham unga itoatsizligi davom etadigan bo'lsa, unda kattalarni, ahli ilmlarni o'rtaga aralashtirib, bir hakam qilib oilani isloh qilishga va uni mustahkam davom etishini ta'minlashga harakat qilish kerak bo'ladi. Agar o'shandan hech imkon bo'lmay qolgan taqdirda oxirgi chora sifatida unda bir taloq berib ajralishni o'zi kifoya qiladi. U shart emas, umuman o'sha ajralib keyin umuman oilani parokanda qilib buzilib ketishga sabab bo'ladigan darajada uch taloq berib birdaniga unga shoshilishi kerak bo'lmaydi. Keyingi o'rinda ba'zi o'sha oilalarda endi o'sha taqdir taqozo qilib agar ajrashiladigan bo'lsa, oilada ayol kishi idda saqlashi bor va idda davomida ayol kishining o'sha nafaqalari, farzandlar nafaqalari erdi zimmasida vojib bo'ladi va o'sha ajralgandan keyin er xotin bir-biriga begona bo'lgandan keyin farzand u otani oldida qolsin yoki onani huzurida qolsin, uni ham nafaqasi to balog'atga yetguncha, qiz bolani esa turmushga chiqquncha uni nafaqasi erni, ya'ni otani zimmasida bo'ladi. Endi mana shunday bir nimalardan biri o'sha bugungi kunda ayol erkaklarimiz tarafidan mas'uliyatsizlik qilib, mas'uliyatsizlik sifatida ko'rinib turgan oilaviy bir muammolardan biri bu o'sha farzandlarini nafaqalarini bermay qo'yishligi. Bugungi kunda biz o'shani aliment to'lovlarini agar bermay, kerak bo'lsa unga ming xil vajlar bilan uni to'lamaslikka bir harakatlar qilib yuboryapti. Endi buni muqobilda ayollarimizda ham ba'zi bir kamchiliklar yoki ayblarni zikr qilib o'tishimiz kerakki, arzimagan bir sabab bilan oilada kelishmovchilik yoki tortishuv bo'lib qoladigan bo'lsa, eriga birdaniga men javobim bering yoki talog'im bering, uyimga ketaman deb turib olishadi. Ko'p erkaklarimiz taloqni aytishga majbur qiladigan sabablardan biri ham mana shu ayollarni javobini bering deb turib olishlari ham sabab bo'layotganini biz guvohi bo'lyapmiz. Demak, bu yuqorida biz o'sha ayol bo'lsin, erkak bo'lsin, haqlarini, vazifalarini eslatgandek bo'ldik, lekin hamma muomalada, munosabatda bo'lgani kabi hayot faqatgina haq-huquqlar bilan amalga oshmaydi. Balki inson o'zini o'sha haqlarini e'tirof qilganligi bilan birga o'zini vazifalarini va burchlarini ham a'lo darajada bajarsagina bu oila mustahkam va faromi bo'ladi. Haqiqatan ham domla hozirgi kundagi ko'p uchrayotgan muammolar deb to'g'ri aytdingiz, o'sha erkaklar ajrashgandan keyin yoki ajrashguncha ham farzandlarini nafaqa bilan ta'minlamasligi. Bu endi er xotinni o'zaro bir-biriga mana shunaqa arazlashadimi yoki o'rtada ajrim bo'ladimi, to'g'rimi? Bular o'zi aslida farzandlarini nafaqasiga, ta'minotiga zig'ircha ta'sir qilmasligi kerak. Albatta. O'sha siz aytgandek, nafaqasini bermay yurgani, alimentini to'lamay yurganini sababi bu bolasidan narsa qizg'anayotgandan emas, xotiniga araz qilganidan. Xotiniga bir shu yo'l bilan bo'lsa ham bir javr yetkazib qo'yib, qani men bermasam sen qanday o'zing kuning ko'rarding, bolalaringni qanday boqarsang, bir ko'rgin degan maqsadda xotiniga haligi mana shunaqa zug'um qilish maqsadida bolani haqini bermaydi. Bu zulm. Bu nohaqlik bu. Ya'ni hech qachon farzand ota-ona ajrashganda ham, ajrashmaganda ham undan bir zarar ko'rmasligi kerak. Qur'onning talabi ham shu. To'g'rimi? Aynan o'sha Qur'oni Karimda haligi va alal mavludi lahu rizquhunna va kisbatuhunna bil ma'ruf. To'g'rimi? Ya'ni mavludun lahu degani farzand erkakka tug'ib beriladi-da. To'g'rimi?
uylanayotgan paytida men farzandli bo'laman, mana shu farzand tug'ib beradi deb xotin oladi. Tug'ilgan farzandga ota o'zini familiyasini beradi, o'zini otalik nisbatini beradi. Demak, bu farzand otaga nisbat berilganligi uchun Alloh taolo o'shanga tug'ib berilgan deyapti. Shunaqa nom bilan aytay, ota sen esingdan chiqmagin, bu bola agar ajrashib xotining bilan ketgan bo'lsa ham, aslida bola seniki. U onasini oldidan keta olmaydi. Balki murg'ak bola onani mehriga, uni onani parvarishiga muhtoj bo'lganligi uchun ketyapti. Lekin ta'minot seni bo'yningda qolyapti. Hatto Qur'onda aytayapti-ku, ota ajrashib ketgandan keyin ham balog'atga yetguncha farzandini nafaqasini berish zimmasida. Agar ota Xudo taoloning taqdiri bilan ajal bilan o'tib qolsa, uning merosxo'rlari ta'minlaydi. Otadan keyin kim merosxo'r? Farzandlari oilasidan ajrashsa, ota onasi bordir, aka-ukalari, jigarlari bormi? Unga merosxo'r bo'ladigan ana ularni bo'yniga o'tadi endi. Ha, buni otasi o'tib ketganida, xotini ajrashib ketgan, bolalari o'shda qolganda deb beparvo bo'lishga haqqi yo'q. Otasini o'rniga endi uni jigarlari buni ta'minlasin deb Qur'on hukm qilyapti. Demak, aytilmoqchiki, hech qanday holatda farzand er xotinning o'rtasidagi nizo tufayli zarar ko'rmasligi kerak. Adolat, shu yuqorida gaplaringizda to'g'ri ta'kidladingiz. Albatta, masalan, er ayoliga o'sha ajrashganiga uch qilib yoki qasma-qastiga uni nafaqadan yoki farzandining nafaqasini bermaslik bilan undan qasd olishga harakat qiladigan bo'lsa, xuddi shunday bizga bo'ladigan murojaatlarda buni teskarisini ham guvoh bo'lyapmiz. Qanday desak, masalan, ba'zi bir erkaklar tarafidan murojaatlar bo'lyaptiki, ayol kishi hali shunchaki er-xotin o'rtasida bo'lgan 1-2 kunlik arazlanish sababidan uyiga ketib qolyapti deb ruxsat va hech qancha vaqt o'tmay, bir necha kun ichida erini o'sha baga sudga berib, undan aliment undirib olishga harakatlar bo'lyapti. Vaholanki, erlar bilan agar biz gaplashsak, suhbatlashsak, ular bemalol ayolini hali uni uydan qo'yib chiqarib yubormaganligini, aksincha unga o'sha nafaqalarini ta'minlab turganliklarini ta'kidlaydilar. Lekin qasma-qastiga ayol ham erini mana shunda birdaniga shoshqaloqlik qilib, alimentni undirib olishga harakat qilayotgan holatlarda ham guvoh bo'lyapmiz. Endi bu yerda shunaqa narsani tushunishimiz mumkinki, Abbosxon domla ayol kishi eriga mana shu arazlaganini bir zug'umini o'tkazish uchun undan ham bir o'ch olib qo'yish uchun boladan foydalanyaptida. Ya'ni bu yerda ayol o'zi uchun olmaydi nafaqani, bolasi uchun oladi. To'g'rimi? Er ham bolasi uchun nafaqa beradi. Lekin u o'z-o'zidan siz aytgandek nafaqani berib turgan bo'lsa ham, shu qonuniy tomondan bir shunga sudga chaqirtirib, shunaqa bo'yniga qonunan bir majburiyat yuklasam-u, shundan bir zarar ko'rsa-yu, menga qilgan bir haligi munosabatini shu orqali balki to'g'irlamagin degan bir haligi zug'um o'tkazish ham bordi. Endi bular haligi aytganingizdek, mana domla yaxshi aytdilarki, faqat haq-huquqni o'zini haq-huquqini talab qilish bilan oila bo'lmaydi. Ozgina majburiyat, ozgina o'zidan kechish, ozgina og'irligini bo'yniga olish bilan oila mustahkam bo'lib tuzib boriladi. Bu moddiyat tomonlari bilan hech qachon oilani kelishtirish mumkin emas. Balki faqat va faqat sovuqchilik tushirib, ertaga qaytib yana kelishib, yarashib ketish mumkin bo'lgan narsalarni balki aksincha uzilib ketishligiga sabab bo'ladigan bu ishlar deb bilamiz. O'ktamjon domla, keling, mana shu shuncha narsalarni aytdik. Mana Qur'oni Karimda umuman mana shu oila to'g'risidagi ta'limotlarga biz uchun hayotimizdagi hamma jabhada o'rnak bo'lgan, namuna bo'lgan payg'ambar alayhisalom o'z oilada qanaqa edilar. To'g'rimi? U kishi ham oilalik bo'lganlar. U kishining ham zimmalarida erlik majburiyatlari bo'lgan. Nafaqai ahli ayol degan masalalar bo'lgan. Birinchi navbatda o'zlari mana hadisni eslab o'tdilar. Abbosxon domla, xiyorukum xiyorukum li ahlihi va ana xoyrukum li ahli. Sizlarning ichingizda eng yaxshi erkak bu o'z ahli oilasiga yaxshi muomala qilgan erkak. Sizlarning ichingizda o'z ahli oilasiga eng yaxshi muomala qiladigan mana menman deganlar. Demak, o'zlarini shu borada ham bizlarga o'rnak qilgan zot bo'lganlar. Keling, shu kishini balki hayotlaridanmi mana shunday erlik vazifalari yoki oila tutish yoki ayollarga bo'lgan munosabatlardan biror bir ma'lumotni bersangiz, keyin so'zimizni yakunlaymiz. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom bir hadislarda aytadilarki,
inna ashabi kan nucum faman iqtadaytum ihtadaytum. Mani sahobalarim yo'lchi yulduzga o'xshaydilar. Ularning qaysi biriga ergashsangiz, hidoyat topaverasiz deydilar. Xuddi shunday Ibn Umar radhiyallohu anhumoni bir hayotlariga nazar tashlaymizda, u kishi o'tib ketar ekanlar, bir joyda mundoq engashib, boshlarini egib, keyin o'tar ekanlar. Kim bir kun so'rashibdi ashoblar. Ey Ibn Umar radhiyallohu anhumo, shu joydan nega boshingizni egib o'tasiz? Deb so'rashsa, men shu joyda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam egilib o'tganlarini ko'rganman. Debdilar. Ayu Rasululloh davrlarida bu yerda shoh bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'sha shohda mundo engashib o'tganlar desalar, Ibn Umar radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, men shoh pohni bilmayman. Men shu joyda Rasulullohni engashganlarini ko'rganman. Agar to'g'ri o'tish kerak bo'lganda shohni ko'tarib ham o'tsalar bo'lavardi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sahobalar shu darajada yaxshi ko'rishganki, ularni har bitta xatti-harakatlarini shu darajada mustahkam egallashgan. U kishiga bo'lgan muhabbatlari. Bizning hozirgi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatimiz riyoga aylanib qo'ygan. Qanaqadir bir yozuvlarni qo'yib qo'yish, unaqa bo'lishlik kerak emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat ularning hayotlarini biz o'zimizda takrorlay olishligimiz kerak. Ayollarga qanaqa munosabatda bo'lganlar. Bir kun oyoq kiyimlari yirtilib qolib, tikib o'tirgan ekanlar. Oyisha onamiz radhiyallohu anha kirib qoptilar-da, yo Rasululloh, ertaga men Allohning huzurida nima deb javob beraman? Nega eringni oyoq kiyimi yirtilsa tikib bermading? Deb Alloh taolo mendan so'rasa, ertaga nima qilaman yo Rasululloh deb yig'lasalar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar. Ey Oyisha, o'zing yirtib nega Oyishaga tiktirding desa men nima deyman? Degan ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oilaga ana shu darajada qattiq e'tibor berganlarki, hattoyinki ertaga Alloh taoloning huzurida mani qilgan ishim uchun u javob bermasa, uniki ana shunday mas'uliyat bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayot kechirganlar. Endi oiladagi bo'ladigan o'zaro munosabatlarda o'ziga yarasha hazil mutoyiba ham qilardilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Hattoyinki musobaqalar o'ynashardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oyisha onamizga bir marta yutqizib beribdilar. Bir marta yutqizib, bu ayol kishini rag'batlantirishga kiradi. Rag'batlantirib ham turish kerak. Ovqatini yeb, bo'pti men ketdim deb emas, onasi juda shirin bo'pti ovqating, qo'ling dard ko'rmasin deb duo qilib qo'yishni bilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir gal yutqizib berar ekanlar, keyingi gal yutar ekanlarda haligi yana rag'batni oshirish uchun o'tgan safargi bilan bir-bir bo'ldi der ekanlar. Yugurishdan musobaqa o'ynab bir gal yutqizib berib, ikkinchi gal yana yutib mana bir-bir bo'ldi. Bu narsa nega bir-bir bo'ldi? To'xtamasin. Mana shu hayot, shu bir-bir bilan musobaqa, hazil mutoyiba bilan o'yla shirinlikda davom etishligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotlari davomida ta'min etganlar. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini sahobalar o'zlarida shu darajada o'zlashtirishga, undan keyin tobeinlar va hokazo va hokazo valiylar ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotlarini juda ham qattiq o'zlashtirishgan. Bizda haligi kechirimlilik juda ham haligi orqaga o'tib qolgan. Kechirish o'zi kechirish mumkin bo'lmagan narsani kechirib yuboramiz, e'tibor bermaymiz. Arzimagan kechirishlik kechirsa ham, vali beparvo bo'lib qo'ysa ham bo'laveradigan narsalarda juda ham qattiq ushlab oladigan holatlarimiz ham ko'p. Shuning uchun oilada haligi nima deydi, ayol kishini rag'batlantirish, ba'zi bir xil holatlarda albatta kechirimli bo'lishlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kechirimli bo'lganlar. Oyisha onamiz radhiyallohu anhodan u kishini xulqlari haqida so'ralganda, u kishini xulqlari Qur'on edi deganlar. Bo'ldi, Qur'onda nimaiki maqtalgan bo'lsa, hammasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda bo'lgan. Nimaiki Qur'oni Karimda qaytarilgan bo'lsa, shular birortasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda bo'lmagan. Ana biz mana shu tarzda bo'lishligimiz kerak. Undan keyin hayotimiz juda ham go'zal. Biz haligi ota bobolarimiz orzu qilsa, bu narsa ertak bo'lsa kerak deb o'ylaydigan narsalarga biz hozir yetishib turibmiz. Hamma narsamiz bor. Ayollarimizda ilgari tog'oralarda kir yuvilgan va hokazolar bo'lsa, hozir kirni ham mashina yuvyapti. Uylarimizni mashina supuryapti. Ovqatimizni mashina pishirib beryapti. Mashina o'zi dazmol qilib beryapti. Qo'yinchi hamma narsa bor.
Haligi telefonga yopishib olganmiz, hamma narsani telefondan ko'rib, ba'zan ana shu o'zimizni ayollik vazifalarimizni ham esdan chiqarmagan holatda va erkaklarimiz albatta Rasululloh sallallohu alayhi va sallam de kechirimli bo'lishlik kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Oyisha onamiz aytadi, biror marta haligi jirkib urushib berganlarini bilmayman. Hatto Zaynab onamiz radhiyallohu anhodan bir jahllar chiqqanlarida ham aytgan ekanlarki, ey bibi Zaynab, agar Alloh urushlikka izn berganda shu misvok bilan sizni savalagan bo'lardim degan ekanlar. Xuddi shunday payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hayotlari oilalariga nihoyatda mehribon bo'lganlar. Birinchi o'rinda oilani o'sha rasamada deymizmi, ana shu oilani tartib qoidalarini o'rni o'rniga qo'yib hammasini payg'ambarimiz o'zidan hammamizga o'rnak bo'lgan zotlar. Biz hali hazrati Ibn Umar radhiyallohu anhumoni bekarga keltirib o'tmadim boshida, biz u kishini ummatlarimiz. Hazrati Umar radhiyallohu anhu sahoba bo'lganlar. Biz endi o'shalardek bo'lishlikka harakat qilishimiz kerak. U kishi oilada qanaqa bo'lganlar? Erkaklarimiz juda ham noshukur, ayollarimiz juda ham noshukur bo'lib ketyapti. Abu Yazid Bistomiy hazratlari o'tganlar valiyulloh. U kishiga bir kishini ayiblari gapirildi. Palon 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 ayiblari bor mana shu kishini desa, men bilmas ekanman debdilar. Abu Yazid Bistomiy hazratlari, men bilmas ekanman. Yen nimaga bilmaysiz, hamma biladi-yu buni desa, u kishi aytgan ekanlarki, mani o'zimni aybim birovni aybini ko'rishlikdan to'sib turadi. Demak, oilada erkaklarimiz, xo'p, bu shunaqa javob qaytaryapti, meni ham qanaqadir bir aybim bordir. Ayol kishi menga shunaqa muomala bo'lyapti, shunaqa yo qovoqlarini sop turibdilar, yoki jahllar chiqyapti, qanaqadir bir menda muolaja qiladigan jihat bordir deb, har ikkala tomon o'zini, demak, aybini, birovni aybini ko'rishdan oldin, demak, birinchi hasibu anfusakum qobla an tuhasabu, ertaga Alloh taoloning huzurida hisob kitob qilinganda unda uzr endi deb bo'lmaydi. Hozir ana shu o'zimizni ayblarimizni ko'rib to'g'ri xulosa chiqarib, oilada Rasululloh sollallohu alayhi va sallamdek mehribon, u kishidek bag'ri keng, u kishiga o'xshagan muomalada bo'lishlikni Alloh hammamizga, hamma oilalarimizga nasib qilsin deb qolamiz. Haqiqatan ham payg'ambar alayhi salatu vassalom bizga har borada, har sohada namuna, biz uchun o'rnak. Demak, mana shu oila tutishda ham ko'p erkaklarga tavsiya qilgan masalalar, mavzulari, ayolinglarga zulm qilmanglar, Alloh taolo sizlarni qo'linglarga uni omonat qilib berdi, yeganinglardan yedirib, kiyganinglardan kiydirish sizlarni zimmanglarda, mana bularga rioya qilinglar, zulm qilmanglar, zulm ertaga boshinglarga zulmat bo'ladi degan gapni ko'p tavsiya qilganlar bilan bir qatorda, birinchi navbatda shu gaplarga o'zlari oilalarda muomala qilganlar. Albatta, ayollarni kamchiligini nima deydi halidaka, undan ko'z yumishlik, kechirishlik. Rasulullohning bir hadislari bor u. Mo'min erkak hech qachon o'zining mo'mina ayolini butunlay yomon ko'rishi mumkin emas. To'g'ri, ba'zida qaysi bir fe'llari unga yoqmasligi mumkin, lekin unga yoqadigan tomoni ham bor-ku deganlar. Demak, o'sha yoqmagan paytda yoqadigan tomonini ko'rishga harakat qilsin-da, undagi o'sha kamchilikni unutsin. Ana bu Rasulullohning hayotlarida bo'lgan. Oyisha onamizga bir kun aytibdilar Rasululloh: "Ey Oyisha, bilasizmi, men sizni qachon mendan xafa bo'lganingizni, qachon mendan xursand bo'lib turganingizni siz gapingizdan bilib olaman." Qattiq bilasiz. Qachon bir gapni gapirib qasam ichsangiz, agar Ibrohimni Robbisiga qasam deb gapirsangiz, demak mendan xafa ekan bu deb bilaman. Chunki siz rozi bo'lib turgan paytda doim meni Robbimni eslab, Muhammadni Robbisi bilan qasam deverdingiz. Deganda Oyisha onamiz ham kulvordilar, to'g'ri aytasiz. Qachon sizdan xafa bo'lsam, faqat sizni nomingizgina tilimga olmayman. Bo'lmasam sizdan butunlay men norozi bo'lib xafa bo'lmayman degan shunaqa bir haligi so'zlarda ham bir-birlarini kechirishlik yoki qaysidir ma'noda bir-birlariga o'tishlik holatlarini bu hadislarda ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Albatta, oila masalasi juda ham muhim masala, dolzarb masala. Har qancha buni muhokama qilsak, har qancha buni bayon qilsak, shunchalik biz uchun faqat manfaat hosil qiladigan mavzu. Bugun endi ko'rsatuvimizda mana shu baqadir hol bayon qilishga harakat qildik. Buning uchun sizlarga katta rahmat, tashrifinglar uchun,
Allah Teala sizlerini kılıyken hizmetlerine acır versin, ilmiler bundan hem ziyade olsun. Avvala uzaylarını, aileler tinç, feyizlik, barakatlik bulup daima bana şuna kaya din hizmeti de berdavan buluşuylarına Allah sizlerine öz muvaffak kısın, rahmet. Muhterem teletomoşabinler, şunun bilen marifi sohbetler Türkümü'den birleyetken kursatumuzun bu gelgi sahne hem nihayesi geyetti. Navbetteki kursatularda didarlaşkınca sizler bilen hayırlaşıp olamız. Selamet buluylar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu.